menga qarang. Artistlarga eti baxliroq kelishsin. Hay! Tovushlari 7 mahallaga eshitilmasa, mendan bir tiyin ham olish olmaydi. Hay! Toy toyday bo'lsin. Mahallada dudu gar bo'lsin deyman. Nechta qo'y oldingiz? Bitta qo'z olgan. Ovozingizni o'chiring. Ha, 10 ta qo'y nima bo'ladi? Dushmanlarim alamidan kuyib o'lsin deyman-da. Olgan qo'ylaringiz semizginami? 5 qop guli turma ham bo'lmaydi axir. 10 qop kerak, butun mahallaga osh beramiz. Hayot tarqadimiz, yurtimiz, devoriy.